bo'lar bo'lmas narsaga nadomad chekamizku bekor bo'ldi yaxshi bo'lmadi qani edi shunday bo'lmasa edi nega bunday bo'ldi nega meni hayotimda bunaqa bo'ladi bo'lmasa edi falonchini hayoti yaxshiku nega meni hayotim bunaqa xullas ha? norozi bo'lamiz gohida isyon qilamiz ko'p bo'ladi hammani hayotida ham bo'ladi desak bo'laveradi mana shu mavzuda bir hikoya bor Iı, bir odamni bir oti bor ekan o'sha oti bilan olmosh tortib tirikchiligini qilar ekan bir kuni o'sha ot qochib ketib qolibdi ot qochib ketsa qo'shnilar aytibdi juda yomon ish bo'ldi falonchini oti qochib ketdi endi tirikchiligini nima qiladi qanday qilib bola chaqasini boqadi deb tashvishlanishibdi qo'shnilar u odam aytibdi to'g'ri bitta otim bor edi u otim bilan tirikchilik qilardim o'sha otim qochib ketdi to'g'ri lekin yaxshi bo'ldimi yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas olloh biladi debdi oradan bir uch to'rt kun o'tgandan keyin boyagi qochib ketgan oti bir yovvoyi otni yetaklab kelibdi o'zi bilan baytal otni keyin boyagi qo'shnilari bor ediyu yomon bo'ldi degan yani, endi o'shalar aytibdiki ey falonchini oti qochib ketuvdi qaytib keldi yaxshi bo'ldi yana o'zi bilan qo'shib bitta otni ham yetaklab ketibdi juda yaxshi bo'ldi bitta oti bor edi ikkita bo'ldi desa otni egasi aytibdi to'g'ri bitta otim bor edi ketuvdi qaytib keldi yana o'zi bilan bittasini yetaklab keldi ikkita bo'ldi lekin yaxshi bo'ldimi bu bu yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas olloh biladi endi yovvoyi otlarni mingi qilinadi ustiga chiqib insonga o'rgatiladida minishga o'rgatiladi o'shani mingi deydi cholni o'g'li voyaga yetgan bir o'g'li bor ekan u otni mingi qilaman deb ustiga chiqib chopgan ekan ot uni yiqitib o'g'lini oyog'i sinib qolibdi qo'shnilari aytibdi juda yomon ish bo'ldi u o'g'li otasini dasyoredi ani yovvoyi otni mingan ekan yiqitibdi oyog'i sinibdi juda yomon ish bo'ldi deyishsa chol aytibdiki to'g'ri o'g'limni oyog'i sindi lekin yaxshi bo'ldimi yomon bo'ldimi u bizga ma'lum emas olloh biladi dedi. biroz vaqtdan keyin yurtda urush boshlanibdi va tani joni sog' to'rt muchchasi sog' jami erkaklar urushga olinibdi urushga ketibdi cholni o'g'lini oyog'i sinib qolgan emasmi urushdan qolibdi qo'shnilar aytibdi ey falonchini o'g'lini oyog'i sinib qolgandi urushga bormadi juda yaxshi bo'ldi degan ekan chol aytibdiki to'g'ri o'g'lim urushdan qoldi lekin yaxshi bo'ldimi yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas debdi o'shaning uchun hayotimizda boshimizga kelgan narsalar borasida xulosalar qilishda shoshmaganimiz ma'qul ozgina vaqtdan keyin bilinadi u ish yaxshi yoki ya yomonligi yoki bir xayr xayrsizligi buni biz bilmaymiz shuning uchun bo'lar bo'lmasga nimaga nimaga nega nega deb kallani devorga uravermasdan ozgina kutish kerak ozgina sabr qilish kerak hatto shukur qilish kerak ko'p ko'p duo qilish kerak